Avvalambor, barchangizga assalomu alaykum. Hangugo Munpop Shigan darslarida ko'rib turganimdan xursandman. Bugun ushbu darsliklarning 51 sonida otlarga qo'shiladigan ro grammatikasi bilan tanishamiz. Ushbu grammatikamiz ot so'z turkumidagi so'zlarga qo'shilib, harakatlanayotgan obyektni qaysi yo'nalish bo'yicha, qaysi tomonga qarab harakatlanayotganligini ifodalashda foydalanamiz. O'zbek tiliga esa ko'p holatlarda shu tomonga deb tarjima qilinsa, ba'zi holatlarda esa shu yerga degan ma'noda ham tarjimalarga ega bo'ladi. Xo'p, otlarni asosga qo'shilish masalasiga keladigan bo'lsak, so'zimiz agar unli harf bilan tugaydigan bo'lsa, ro'ni o'zi qo'shiladi. Misol uchun hakkyo, yo unli bilan tugayapti, shunga ro'ni o'zi qo'shilib hakkyoro, ya'ni maktab tomonga ma'nosi kelyapti. Agar so'zimiz undosh harf bilan tugasa, mana bu miguk k undosh harf bilan tugayapti. Endi unga yoniga ini qo'shib ro qo'shiladi va yakunda migugro. Amerika tomonga yoki Amerikaga degan tarjima holatiga keladi. Misol uchun mana bu haydovchi va yigitni yo'lovchini suhbatini ko'radigan bo'lsak, haydovchi so'rayapti: Odiro kaseyo, qayerga borasiz deb hurmat bilan so'rayapti. Shunda yo'lovchi Seoul Daehakkyo ro kajuseyo, ya'ni Seul universiteti tomonga borib bering deyapti. Ya'ni mazmunan tarjima qiladigan bo'lsak, Seul universiteti tomonga olib borib qo'ying demoqchi bo'lyapti. Ya'ni bizni mashinamiz Seul universiteti tomonga harakatlansin demoqchi bo'lyapti. Qo'shimcha misollarni ko'rib chiqamiz. I posiga Seoul Daehakkyoro kayo, ya'ni bu avtobus Seul universitetiga boradimi deyapti. Seul universiteti tomonga yoki Seul universitetiga deb tarjima qilishingiz mumkin. Qo'shimcha misol. Tosogvani odei sayo, kutubxona qayerda joylashgan desa javob beruvchi apro chukaseyo, ya'ni old tomonga to'g'riga boring deyapti. Ya'ni oldi tomon yo'nalishini ko'rsatib yuboryapti. Yoki tamchue miguro kalkoyeyo, kelasi hafta Amerika tomonlarga yoki Amerikaga boraman deyapti. Borish yo'nalishi Amerika ekan. Yoki kyoshillo kalkayo deyapti. Ya'ni sinf xonasi tomonga deb tarjima qilsak, endi bu yerda g'alati eshitiladi. Shuning uchun sinf xonasiga boramizmi degan taklif ma'nodagi gapni ko'rishimiz mumkin. Kyoshillo'ga e'tibor berdingizmi? Asli kyoshil o'quv xonasi, sinf xonasi l undosh harf bilan tugasa ham yana undosh bilan boshlangan ro qo'shilyapti. Asli qoidasi bo'yicha undosh bilan tugagan so'zga unli bilan boshlanib ro qo'shilishi kerak edi. Buni sababi ro grammatikasi asosan l bilan tugagan, l harf bilan tugagan so'zlarga qo'shilsa, istisno tarzda faqat ro'ni o'zi qo'shiladi. Misol uchun chamshil, dam olish xonasi, uyqu xonasi desak ham bo'ladi. Bu yerga asli l undosh bilan tugayapti. Asl qoidamiz, boshlang'ich qoida bo'yicha ro qo'shilishi kerak edi. Bular qoidadan tashqari holatda bo'lib, istisno tarzda biz unga l bilan tugagani uchun faqat loni o'zi qo'shiladi va ikkita l ketma-ket kelib qolayotganligi uchun asli r harfi bo'lsa-da ketma-ket kelgan holatda ikkalasi ham l o'qiladi. Va chamshillo kachuseyo, kyoshillo kalkayo shakliga keladi. E'tibor bergan bo'lsangiz, ko'pincha ro kada shakli kelyapti va tarjimasi ga bormoq, tomonga bormoq degan tarjimaga ega bo'lyapti. Biz avvalgi Hangugo Munpop Shigan darslarimizda E kada grammatikasi bilan tanishgan edik. Qayergadir bormoq. Bugungi grammatikamiz ham ro kada, shu tomonga, shu yerga bormoq degan tarjimani beryapti. Bu ikkala grammatikamiz nisbatan bir-biriga o'xshab ketadi. Qaysi jihatlar bo'yicha? Misol uchun, yo'nalish tomonini, ya'ni olingan kada bormoq ish harakati qaysi tomonga qarab bo'layotganligini ifodalaydi. Lekin manzil nuqtai nazardan biroz bir-biridan farq qiladi. Misol uchun E kada grammatikamiz bo'ladigan bo'lsa, shu grammatikamiz aniq manzilni ko'rsatayotganda,
aniq tiniq shu yerga degan ma'noga ko'proq urg'u qaratadi. Misol uchun Chonbuk Tehakkyoe Kachuseyo. Chonbuk universitetiga borib bering der ekan bu gapi bilan aniq Chonbuk universitetini o'ziga demoqchi. Endi shu yerda Chonbuk Tehakkyo Ro Kachuseyo deydigan bo'lsa, Chonbuk universiteti tomonga borib bering degan mazmunni beradi. Ya'ni bu yerda aniq Chonbukka emas, shu Chonbukni yaqin atrofiga demoqchi. Ya'ni ba'zan aniq manzilni aytib, mana shu salonga, mana shu oshxonaga deb manzil aytayotganda Eykada yoki chamalab aytayotganda Toshkent tomonga yoki Busan tomonga deydigan bo'lsak, aniq manzil emas bular. Toshkent ham, Busan ham, Seul ham katta joy. Mana shunaqa chamalangan manzil aytilayotgan paytda ro kadidan, aniq manzil aytilayotgan paytda esa e kadidan foydalangan maqsadga muvofiq. Mana shu nuqtai nazardan biroz bir-biridan farqi bor. Xo'p, ushbu grammatika bo'yicha ma'lumotlarimiz shulardan iborat edi. Endi tushunmay qolgan joyingiz bo'lsa yoki ushbu grammatika yuzasidan savollaringiz bo'lsa eshitaman. Savollar yo'qligiga qaraganda hammasi tushunarli bo'lganga o'xshaydi. Bo'lmasam, bugungi o'rgangan grammatikalarimizni bir bor mustahkamlab qo'yish uchun ushbu grammatikamizga doir gap tuzamiz. Hozir man gaplarni shu post ostiga yozib qoldiramiz deyapman. Mana shu postni ostiga o'zingni ro grammatikasiga doir gap tuzib yozib qoldirsangni o'qib qay darajada to'g'ri yoki noto'g'ri tuzayotganingizni tarjima qilib beraman. Yoki xatoliklarni ko'rsatib o'taman. O'rgangan narsalarini doim namuna gap tuzib yoki yozib olib, konspekt qilib o'rganishga harakat qiling. Shunda bu yoqdan o'rgangan narsangiz bu yoqdan esdan chiqib ketmaydi. Ikkita o'quvchimiz gap tuzayaptilar. Ozgina kutamiz. Nanın Chixachollo Texaga kamida. Man metro orqali universitetga boraman demoqchi bo'libdilar. Avvalambor aytish kerak, oxirida kamida, manida hurmat shaklidagi grammatika, eng rasmiy shaklidagi grammatikadan foydalanib gapni yakunlayapsiz. Mana bunday holatlarda nanindan foydalanib bo'lmaydi. Nanin faqatgina panmalda sansirab gapirilayotgan paytda ishlatiladi. Shuning uchun rasmiy shaklda yozayotgan paytda nanin emas, chonin bo'lishi kerak. Keyin bu yerda metro orqali universitetga boraman deb tuzgan gapingiz bu bugungi o'rgangan ro grammatikamizga to'g'ri kelmaydi. Bu harakatlanishni vositasini ko'rsatuvchi ro grammatikasi bo'lib o'zbek tiliga orqali deb tarjima qilinadi. Bu mutlaqo boshqa grammatikamiz edi. Bugun biz qaysi tomonga qarab harakatlanishni ifodalaydigan ro, mana shu tomonga bormoq grammatikasi bilan tanishdik. Keyingisi Undon haro kajuseyo. Abdusalomchi, bu yerda nima deb gap tuzgansiz o'zbek tiliga? Mikrofon yoqib javob berishingiz ham mumkin. Bugun biz otlarga qo'shiladigan
va harakatlanish yo'nalishini ko'rsatib beradigan ro bilan tanishdik. Zoom'ning chat qismiga ro grammatika doir gap kelibdi. Pusan ro kalkeyo. Pusan tomonga boraman. Mana shu bugungi o'rgangan grammatikamizga doir shakl edi. Ro grammatikasining 16 xil shakli bor. Bugun faqat shulardan birinigina o'rgandik xolos. Chumunul pedallo hejuseyo. Bu ham harakatlanish yo'nalishini ko'rsatmaydi, Gulasal ismli o'quvchimiz. Harakatlanish yo'nalishini emas, harakatning vositasini ko'rsatib beryapti. Buyurtmani yetkazib berish, dostavka orqali buyurtma qilish ma'nosida ketyapti. Ya'ni buyurtma qilmoq harakatini vositasini ko'rsatyapti xolos. Bugun biz sizlar bilan boshqa grammatikani, harakatlanishni yo'nalishini ko'rsatadigan ro grammatikasi bilan tanishdik. Shuning uchun gap tuzib qoldiringlar dedim. Haqiqatda to'g'ri tushundinglarmi yoki yo'q, shuni aniqlash uchun. Telegram kanalimizga ham oldinroq yuklab qo'ygan edim bu grammatika haqida ma'lumotlarimizni. Menimcha yangi qo'shilganlarda ozmuncha muammo bo'ldi shekilliga. Hop. Chibiru kalkayo. Deyishim, ya'ni uy tomonga, uyga ketdikmi, ketaylikmi degan ma'noda bo'lyapti. Ya'ni ketish harakati qaysi tomonga? Uy tomonga qarab bo'lishligini ifodalanyapti. Yoki qo'shimcha tarzda nima desak bo'ladi? Nami somro. Kanunge opteyo. Ya'ni namisom tomonlarga borsak qanday bo'lar ekan desak ham, mana shu bormoq harakati namisom tarafiga yo'nalayotganligini ifodalash mumkin. Xo'p. Najibek ekan ismlari. Neil Hakkyoro Kalkayo. Ertaga maktabga boraylikmi yoki o'qishga boraylikmi degan gap bo'lyapti. Ilkayo grammatikasi so'roqdagi taklif bo'lganligi uchun Ilkayo bilan gap tugasa oxiriga so'roq qo'yish kerak. Yaxshi. Annyeonghaseyo. Yana 2 daqiqa gap tuzish uchun vaqtimiz bor. Keyin ozgina savol javob qilib darsimizni yakunlaymiz. Iloji boricha har kuni bittadan grammatikani mana shunaqa dars sifatida o'tib boramiz. Ibon Hyugatte Pariro Kalka. Ushbu ta'til paytida Parijga boraylikmi, Parij tomonlariga boraylikmi degan taklif gap bo'lyapti. Juda yaxshi gap, faqat mana bu T grammatikamiz otlarga qo'shilayotganda otdan keyin bitta bo'sh joy tashlab keyin yozishimiz kerak. To'g'ri, kichik grammatik xatodir, lekin ertaga haqiqiy imtihonda shunday yozsak bizdan qimmatli ballarni olib tashlashlari mumkin. Uri yonhua gwanro. Biz kinoxonaga boraylikmi bo'lyapti. Doim taklif ma'nosida emas. Misol uchun Alishinin Pusan rogasi yo. Yoki Kuyan ro desak ham bo'ladi. Alishi vataniga ketdi degan tarjimani beryapti. Ya'ni Alishini bormoq harakati vatan tomonga qarab yo'nalish oldi degan ma'noda ketishi ham mumkin. Doim taklif emas ha. Juda yaxshi gap bo'ldi-ku. Adashmasam chonanmidi, nanammidi, Pusanro kagoshpo bo'ldi. Man Pusanga bormoqchiman degan to'g'ri gap edi o'zi. Aslida negadir xijolat qilib o'chirib tashladilar shekilli. Hop, Dilnozashi va Nurulloshilarning gaplarini o'qigandan so'ng darsimizni yakunlaymiz. Keling, bunday qilaylik. Ha, Pusan Iryo emas, Pusan Iro edi. Avvalgi safar adashmasam to'g'ri yozgan edingiz. Pusan Iro Kagoshpo. Pusanga bormoqchiman, Pusan tomonlarga bormoqchiman degan ma'noni beradi. Xo'p, dars vaqtimiz chegaralangan bo'lganligi uchun gap tuzni shu yerda to'xtatamiz. Sizlar yozishda davom etavering, man darsdan keyin yana bir bor shu yerga kirib tekshirib qo'yaman kamchiliklar yuzasidan. Xo'p.
Ahijanın çoğunluğunu katta. Ahija tomorqaga ketdi degan gap bo'lyapti. Ahija menimcha ism bo'lsa kerak. Shunday deb qabul qilamiz. Ha, bugünkü dersimiz şu yerde öz yakınına yetti. Kelesi dersimizde Hangugo Munpop Shiganı 52. sonunda Chunbu Koreys tili maktabına kaysıdır bir okutucusu bilen birgelikte şu bu dersini otasın. Daha hoklasa yerdege aynen şu vaxtda uçuşge hareket kılamız. Bugün dersimiz şu yerde öz yakınına yetti. Ha, alohida o'zingizni qiziqtirgan savollaringiz bo'lsa, so'rab olishingiz mumkin.